Xabaringiz bor, ijtimoiy tarmoqlarda kuni kecha non va unning narxi oshgani yuzasidan keskin muhokamalarga sabab bo'luvchi yangi mavzu topildi. Ayni vaqtda bozorlardagi narxlar qanday va haqiqatan ham non va unning narxi ko'tarilganmi? Ushbu masalani o'rganish maqsadida biz Qo'yliq dehqon bozoridamiz. Vaqtda bozor ma'muriyati ushbu holatga qanday qaraydi va bozordagi unning narxi qancha va qanchaga ortyapti yoki mana shu holatlar qanchalik asosli? Mana bizlar shu siz aytgan ijtimoiy tarmoqlarda un mahsulotlarining narxi oshganligi haqida mish-mishlar eshitdik, lekin bozorimizdagi sotiladigan o'sha un mahsulotlari narxlari hali ham o'sha oldingi qanaqa bo'lsa, shu turishda sotmoqchimiz. Kecha, undan oldingi kuni, bugungi kunda ham narxlar o'zgarmagan. Bu ijtimoiy tarmoqda aytilgan o'sha mish-mishlarni qanaqa qaysi tomondan to'g'ri noto'g'riligini mana o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Bizada bu mahsulotlar, un mahsulotlarini zaxiramizda ham mavjud. Xalqimizga kerak bo'lgan ta'minlash uchun zaxiramiz har doim ehtiyoji uchun mavjud. Narxlarni stabillashtirish, ya'ni oshib ketmasligini oldini olish uchun qanday ishlar amalga oshiryapsizlar? Narx-navolarni doimiyligini bozor ma'muriyati tomonidan har doim nazoratda. Bundan tashqari bizada departament, prokuratura departamenti, xalq departamenti tomonidan narx-navoning barqarorligi to'g'risida har kuni nazoratda olib turishdi. Nima deb o'ylaysiz, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlar, ya'ni unning yetishmovchiligi yoki narxining oshganligi qanchalik asosga ega? Bunaqa unlar narxi sezilarli darajada oshgani yo'q. Xalq vahima qiladigan darajani unlar yetarli hozir. Bozor ma'muriyati o'zi hammasini o'z nazoratiga olgan. Yetarli unlar. Bunaqa vahima qiladigan joyi yo'q unlar. Demak, aholiga xizmat ko'rsatish uchun sizda ham zaxirangiz yetarli. Ha, bor, unlar yetarli. Guvoh bo'lganingizdek, bozor ma'muriyatining bizga bergan ma'lumotlariga ko'ra, mahsulotning narxini stabillashtirishga erishilgan va bu esa aholining keskin muhokamalarga sabab bo'lishiga hech qanday asos bo'la olmaydi. Aslini olganda mahsulotning zaxirasi ham allaqachon shakllantirilgan. Bizdan uzoqlashmang, salomat bo'ling.